Azizlar, bugungi suhbat bo'ldi. Azizlar, bugungi suhbatimiz mana 2026-yilni vallohu alam bugungi nechinchi kun 25-kunida Bo'ston tumanida O'zbek turizm deydimi? Ekoturizm Rayhon sayrgohida Qori Abdusalom boshchiligidagi kelgan bir guruh qo'ng'iroqlik do'stlarimiz davrasida mana bu bizni Shahrixonning Bahodirxon ukam bu kishini taxallusiz nima edi? Yapon deyishadi. Yapon kim bilasizlarmi? Hamma aqlli odamlarni yapon kalla deydi. Hozir yapon bunaqa. Bu yapon kalla bo'lib, odamlarni hurmatiga sazovor bo'la olgan. Xudovondo bugungi mana shu Abdusalom akamni taklif qilganini men bilmas edim. O'zim ham taklif qildim. Ikki tomondan bo'pti, ikkoviga ham imkoniyat topib, buni juda vazifasi og'ir ertaga men bilaman. Shuni akalarim, ukalarim, do'stlarim xursand bo'lsin deb shu manzillarni, marohillarni tashlab kelganliklari uchun bu dunyoga kelgan zokilarga, onalari, egashoboqlarni, o'tgan ajdodlarni barini Xudo rahmat. Bahodirjonning umri, rizqi ziyoda bo'lsin. Buni juda oshno oilalari ko'p, men bilaman-da. Bu birinchi ko'rishim emas, minginchi ko'rishim tug'ilgandan beri. Umringiz uzoq bo'lsin, rizqingiz ulug' bo'lsin, qadamingiz ulug' bo'lsin, hamyoningiz to'liq bo'lsin. Har bir ishingiz mana shunday bo'liq bo'lsin. Hamma shu vaqtgacha otangga rahmat deb keldi, onangga rahmat deb keldi. Bundan keyin Abdukarim ham sizga o'xshagan bo'lib qolsin deb Xudo taolodan bu Bahodirxonga dunyo oxiratini tilayapman. Alloh aytsin. Safarlaringiz bexatar va beradar bo'lsin deng. Safarlari bexatar, beradar, yurgan yo'li gul, cho'ntaga to'la $100 pul bo'lib ketdi. Alloh akbar.